Ma'lumki, yaxshi kasalliklar kabi tushunchalar mavjud emas. Ammo ishonavering, ularning ayrimlari boshqalardan anchagina yomon. Yuqumli kasallik qo'zg'atuvchilarining yanada samarali tarqalishi bu ekologik tomondan bo'lsa, ba'zilari kasal yuqtirgan odamni dahshatli o'limga yetkazishning aniq sababi yo'q. Go'yo ba'zi bir shafqatsiz sehrgarlar o'tirib, bu kasalliklarni iloji boricha aholiga dahshat uyg'otish uchun ishlab chiqishgandik. Quyidagi kasalliklar ro'yxati o'ta yuqumli, ko'pincha o'limga olib keladi va barchasi juda yoqimsiz. Biz sizlarga bu kasalliklar qanchalik o'limga olib kelishi va alomatlari qanchalik dahshatli ekanligi haqida ma'lumot beramiz. Demak, unda biz boshladik. Gripp. Ko'pchilik uchun gripp hayoti davomida 2-3 marta yuqadigan juda yoqimsiz kasallikdir. Lekin biz aytmoqchi bo'lgan bu gripp barcha davrlarning eng vayron qiluvchi pandemiyalardan biri, ya'ni ispan grippi. 1918-1919 yillarda 100 millionga yaqin odamning o'limiga sabab bo'lgan. Grippning ma'lum bir turi H1N1 g'ayrioddiy edi, chunki o'limning aksariyati yosh va sog'lom odamlarda kuzatilgan. Aftidan bu gripp sog'lom organizmning immunitet tizimini o'ziga qaratib, o'pkaga hujum qiladigan sitokin bo'roni deb nomlanuvchi fiziologik reaksiyani yaratadi. Oxirgi paytlarda biz ko'p eshitgan gripp bu cho'chqa grippi, ya'ni H1N1 ning yangi turi. Ispan grippida eng qo'rqinchlisi o'ta zaharli tola yuqori darajada yuquvchan tola bilan birlashadi. Bu hatto H5N1 parranda grippi kabi holatlarda ham bo'lishi mumkin. Hozirgi vaqtda parranda grippi odamdan odamga yuqishi mumkin emas, ammo kichik genetik hodisa katta epidemiyaga yo'l ochishi mumkin. AIDS, OIV. Inson immunitet tanqisligi virusi yoki orttirilgan immunitet tanqisligi sindromi. OIV yoki AIDS bilan kasallanish organizmning har qanday boshqa kasalliklar va infeksiyalardan himoyasini samarali ravishda yo'q qiladi. Haligacha davosi yoki unga qarshi vaksina yo'q. Bugungi kungacha milliondan ortiq odam AIDSdan vafot etgan. Hozirda dunyo bo'ylab 50 millionga yaqin odam AIDS yuqtirgan. OIV sil, toksoplazmosis va gepatit kabi infeksiyalardan yuqtirish kabi holatlarni oshiradi. Shuningdek, u saratonning bir necha shakllarini rivojlantirib, virusga qarshi preparatlardan foydalangan holda zamonaviy davolash usullari OIV bilan kasallangan odamlarning umr ko'rish davomiyligini sezilarli darajada oshirdi. Sil kasalligi. Sil juda yuqumli va havodagi tomchilar orqali osonlikcha tarqaladi. Masalan, aksirish yo'li bilan. Dunyo aholisining 3dan 1 qismi sil kasalligini yuqtirgan. Yaxshiamki, bu yashirin shaklda bo'ladi va bular uni bilishmaydi. Faqatgina 10 holatdan bittasi faol kasallikka o'tib boradi. Agar davolanmasa, o'lim darajasi 50% ni tashkil qiladi. Sil kasalligi har yili dunyoda 1.5 million odamning o'limiga sabab bo'ladi. Kasallik birinchi navbatda o'pkaga ta'sir qiladi. Shu jumladan tananing har qanday qismiga ta'sir qilishi mumkin. Kasallik o'sib borishi bilan o'pkaning katta qismi nekrozlanadi va pishloqqa o'xshash moddaga aylanadi. Ba'zi hollarda infeksiya o'pkaning o'pka arteriyasini yemirishi mumkin. Natijada bemor o'z qoniga o'zi cho'kadi. Kuydirgi. Kuydirgi bakterial infeksiya bo'lib, deyarli barcha hollarda o'limga olib keladi. Kuydirgi kasalligini ko'pincha ifloslangan go'sht orqali yuqtirish mumkin. Ushbu shaklning dastlabki belgilari qon qusish va kuchli og'riq beruvchi diareyaga olib keladi. Bakteriyalar kesilgan teri orqali ham tarqalishi mumkin. Bu oshqozon yarasini keltirib chiqaradi va natijada butun ichki a'zolar yallig'lanadi. Kuydirgi kamdan-kam holatda uchraydi. Tarix kitoblarida ham kam saqlangan. Ba'zi hollarda kuydirgi kasalligi 100 yil mobaynida yo'qolmay saqlanishi aniqlangan. Buyuk Britaniya hukumati tomonidan kuydirgi kasalligi bo'yicha o'tkazilgan tajribadan so'ng, Shotlandiyada bir orol 50 yil davomida yashash uchun yaroqsiz deb e'lon qilindi. Vabo. Vabo yuqumli kasalliklardan biri bo'lib, ifloslangan oziq-ovqat va suv orqali osonlikcha yuqadi. Hatto hozir ham dunyo bo'ylab yiliga 120 ming odamning o'limiga sababchi bo'ladi. Vabo tez suvsizlanishdan o'ldiradi.
Uning simptomlari to'xtovsiz qayt qilish va diareya. Davolanishning faqatgina 1% o'lim bilan tugaydi. Agar vaqtida davolanmasa, o'lim 60%gacha bo'lishi mumkin. Virusli vabo shtammlarining ko'pi, agar bemor davolanmasa, u 2 soat ichida o'lishi mumkin. MRSA to'liq nomi Methicillin Resistant Staphylococcus aureus. Ayniqsa uning qo'rqinchli tomoni, u zamonaviy tibbiyotni samarasiz qila oladi. Superbug deb ataluvchi bakteriya bizni qorong'u asrlarga qaytarish qobiliyatiga ega. U yerda dehqonlar va nochor aholi har xil jirkanch va dahshatli teri kasalliklarga chalinishgan. MRSA teri infeksiyasi bo'libgina qolmay, u 24 soat ichida o'ldirishi ham ma'lum bo'lgan. MRSA bilan bog'liq holatlarga quyidagilar kiradi. Nekroz fasitlari, ya'ni terining chuqur qatlamiga ta'sir qiladigan go'shtni iste'mol qilish holati. Zaharli shok sindromi, o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan tizimli infeksiya. Nekrotizan pnevmoniya, yaroqsiz go'sht iste'mol qilish orqali o'pkaga infeksiya yuqtirish. Osteomielit, kuchli suyak og'rish infeksiyasi. Sepsis, qon aylanishining o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan infeksiyasi. Endokardit, yurak infeksiyasi. Quturish, tishlashdan so'ng darhol davolanmasa quturish o'limga olib keladi. Har yili quturish asosan Afrika va Hindistonda 55 ming kishining o'limiga sabab bo'ladi. Ba'zi bir holatlarda AQSh va Yevropada ham kuzatiladi. Quturish dastlab markaziy asab tizimiga ta'sir yetkazadi va oxir-oqibat o'limga olib keladigan miya kasalligini keltirib chiqaradi. Uning simptomlari kuchli og'riq, zo'ravonlik harakatlari, nazoratsiz hayajon va gidrografiya. Gidrografiya bu suvdan qo'rqishlik, ya'ni bemor chanqagan va tomoqdagi og'riqli mushaklarning spazmalarini keltirib chiqargan bo'lsa ham, unga suyuqlik berilganda vahima paydo bo'ladi. Eng aniq alomatlari so'lakni ortiqcha ishlab chiqish oqibatida og'izda ko'pik paydo bo'lishi. Quturish alomatlari boshlangandan so'ng o'lim 2-10 kun ichida sodir bo'ladi. Chechak. Chechak har qanday kasallikning eng dahshatlisi bo'lib ko'rinishi mumkin. Kasallik taxminan miloddan avvalgi 10,000-yildan buyon mavjud bo'lib, faqat 1800-yildan beri hozirgacha 300 million odamning o'limiga sabab bo'lgani aniq. O'lim darajasi tirik qolganlarning umumiy sonining atigi 3dan 1 qismiga teng bo'lsa-da, ularda chandiq izlari va boshqa asoratlar bilan birga ko'r bo'lib qolishlik mavjud. O'lim soni juda ko'p bo'lgan, chunki chechak juda yuqumli kasallik. O'lim darajasi kasallikning rivojlanishiga bog'liq. Chechakning 4 turi juda ham xavfli bo'lib, gemorragik deb nomlanuvchi turi odatda o'lim bilan tugaydi. Eng og'ir gemorragik chechakda terida pufakchalar bo'lmaydi. Aksincha teri ostiga qon ketishi uning qorayishini keltirib chiqaradi. Qora chechak deb nom berilgan ushbu shakli taxminan 6 kun ichida insonni o'ldiradi. Chechak haqida yaxshi ma'lumotlar ham bor. 1976-yildan beri dunyoda hech qanday chechak kasalligi qolmagan. O'shanda Bangladeshda oxirgi holat qayd etilgan. U 2 yoshli Raima Banuda bo'lgan. Albatta, chechakning halokatli salohiyati harbiylar tomonidan ham tan olingan. Birinchi marta u inglizlar tomonidan avstraliyalik aborigenlarga qarshi biologik qurol sifatida ishlatilgan. Sovuq urush davrida sovet qo'shinlari ham u bilan qurollangan. Lekin endi u faqatgina laboratoriyalarda mavjud. Bubonik vabo. Agar biror bir kasallik haqiqiy dahshatni olib kelishi mumkin bo'lsa, demak bu bubonik vabodir.
U o'rta asrlarda Yevropani qamrab olgan va 100 millionga yaqin odamni o'ldirgan qora o'lim nomi bilan taniqlidir. Boshqa vabo epidemiyalari ham bo'lgan, shu jumladan 6-asrda Rim imperiyasi bo'ylab 50 million odamni o'ldirgan. Vabo kalamush burgalari olib yuradigan bakteriyalar tomonidan tarqaladi. Alomatlari tishlangandan keyin 2-5 kun ichida paydo bo'ladi. Dastlab burga chaqqan tana yaqinidagi limfa bezlari golf topi singari shishib ketadi. Barmoqlar, oyoq barmoqlari va burunning qora rangi aylanishiga olib keladigan ekstremitalarda to'plangan gangrena keng tarqaladi va tananing rangi jiddiy o'zgaradi. Shundan so'ng qora o'lim nomi paydo bo'lgan. Bubonik vabo haligacha mavjud. Katta epidemiyalar 1946-yilda sodir bo'lgan. Nisbatan yaxshi yangiliklar shundaki, agar antibiotiklar 24 soat ichida berilsa, uni samarali davolash mumkin. Aks holda o'lim darajasi 60%dan oshadi. Yaponlar 2. jahon urushida xitoyliklarga qarshi bubonik vabodan biologik qurol sifatida foydalanishgan. Ebola. Ebola juda yuqumli va u havo orqali tarqalishi mumkinligi haqida dalillar ham bor. Unga davo yoki vaksina topilmagan. Shu sabablarga ko'ra Ebola virusi har qanday mavjud kasallikdan dahshatli bo'lib, sayyoradagi eng xavfli yuqumli kasallikka aylanmoqda. Ebola aslida viruslar guruhidir. Ularning barchasi Markaziy Afrikada mavjud. 1976-yil iyun va noyabr oylari oralig'ida Janubiy Sudanning Nzara shahrida Ebola virusi kasalligining ma'lum bo'lgan birinchi epidemiya sodir bo'lgan. Ebola bilan bog'liq dahshatli narsalardan biri shundaki, uning qayerdan kelib chiqqanligini hech kim bilmaydi va uning qayerda mavjudligini ham aniq bilishmaydi. Ebolani yuqtirish deyarli hamma joyda og'riqdan boshlanadi. Bo'g'inlar, mushaklar, qorin bo'shlig'i, bosh og'rig'i. Odatda turli xil toshmalar ham paydo bo'ladi. Sovuq urushdan keyingi davrda hech bir davlat Ebolani urush quroliga aylantirishni o'z zimmasiga olmagan. Ammo ulkan qotillik salohiyati bilan u A toifali bioterroristik agent sifatida baholanadi. Do'stlar, agarda videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang.